Qachon chiqar ekan, a? Qisbak do'stim menga nima olib keldi ekan, a? Soatdan sepib chiqib kelaman deb. Ya nima deyapsan? Soat telefonni menga olib kelaman deyapti. Men mana shu cho'ntaklarni полный to'g'ri. Hech narsa qilmaydi. Sen o'z jiyansan, senga o'zi bo'laveradi. Hamma narsa Senga okey. Sumkam ber. O, men shestronka jiyanlarim. Unga tegma, unga tegma, unga tegma. O, unga tegma. Voy, gashga qoldingmi? O, men shestronka jiyanlarim. Qanday saharlar, yaxshi qoldingmi? Молодец. Senga tursa gap keldi. Ketdi, ketdi. Ketdi, ketdi. Spike gashga qolding, Spike. Senlarni endi bir shahar aylantiray endi. Och. Senlar Toshkentda yurishni bilasanlarmi o'zi? Toshkentda sekin yurish kerak. Biladingmi? Sen tez yurib yurmagin. Toshkentda yurishni o'rgansanlaringchi, ey. Jiyan, taksi udan ko'rganmisan? Bo'ldi, hozir ko'rsataman ertaga. Egasi ko'rmay qoldi, chiqmasa bo'ladi. Egasi ko'rmayapti, voy, voy, voy. Voy, voy. Egasi ko'rmayapti deyman. Detskilar nima qilyapsanlar bilan? Hali uchib yursanlar, yosh bolalarga o'xshab sigaklarini. Ne kuylarga solar ey go'zal yurtim. Ama men eng baland joyga ham chiqamiz. Oh, oh, oh. Yaxshi bo'ldi. Bo'ldi o'zi. Tog'a aytdim men sizga, voy men sizga tushib qoldim. Buni aytdim, shu qo'yavermang. Shahar yurishni o'rgataman, o'rgataman. Короче, qayerga kelding? Sen faqat detskiga kelib ketding bizlar. Senlar deyapman, shaharga hech yurishni Tog'a o'rganmaganlar. metroga olib chiqing bizni metroga. Bo'ldi, metroga. Metroga bitta tushak. Brat, assalomu alaykum. Bir minut. Assalomu alaykum akalar. Chorsuga qanday borsak bo'ladi? Metroga tushasiz, Paxtakordan Persatga qilasiz. Bo'ldi, metro tushib Persatga boradi, Paxtakor. Men ham bo'lib qo'yarlar ekan. Assalomu alaykum. Uchtaga. Qancha? To'xtat, to'xtat, metro o'tib ketib qolmasin. Tez, tez to'xtat. Bu yoqdan keladi, bu yoqdan keladi. Bu yoqdan keladi, bu yoqqa ketadi. Taksi yo'q-ku.